İlim qayerda qadr topsa, men nazarımda o'sha mamlakat bugun eng peshqadam bo'ladi. Pul ajratilsa bo'ldi, u pulni o'zlashtirish juda ham qiyin. Bola nimaga degan savolga doim javob topish kerak. O'zimiz bilan qachon maqtanamiz? Faqat qog'ozlarda aylanib yurishdan. Bepul internet mamlakat iqtisodiyotini bir necha barobar ko'tarar ekan. Bizlar nimadan boshlashni bilmaymiz. Hozir ta'limni kuchaytirsak, u ta'lim o'sha kuchaygan kadrlar keyin qayoqqa boradi degan narsa. Uning uchun sanoat bo'lish kerak. Sanoat fanni tortish kerak. Atigi 2 daqiqada issiqqina qatlama. Bugungi gaplashmoqchi bo'lgan mavzumiz ilm ma'rifat haqida. Ko'pchilikning xabari bor. Bu yil ilm ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yili deb ataldi. Va tushunishimiz bo'yicha bu yilgi davlatni rivojlantirish vektori aynan ilm ma'rifatga ko'proq urg'u berilishi kutilmoqda va shu sababdan biz bugun yosh olimlar, yosh tadqiqotchilarni chaqirdik. Biz bilamiz, büyük olimlarimiz, katta olimlarimiz bor. Lekin yoshlar bilan gaplashib ko'rmoqchimiz, ularning fikrlarini bilmoqchimiz. Demak, birinchi mehmonimiz va asosiy mehmonimiz bugungi ijtimoiy fanlar hamda davlat boshqaruvi sohasi bo'yicha ekspert, mutaxassis, tadqiqotchi hamda Xalq ta'limi vazirligi huzuridagi Respublika ta'lim markazi direktor o'rinbosari Turat Sattorov. Xush kelibsiz, xush kelibsiz. Keyingi mehmonimiz Jasur Xolxo'jayev, yosh olim, yosh izlanuvchi yigit, doktorant adashmasam. Doktorant Turin Politexnika universitetida robototexnika, mashinasozlik sohalari bo'yicha tadqiqotlar olib boradi. Hamda so'nggi mehmonimiz o'zimiz jo'ramiz, bu chaqchaq dasturining do'stiga aylanib qolgan inson, fizik olim, materialshunos, bloger Rustam Ashurov. Bir-birimizga qasak chalib qo'yaylik. Shunga qadar g'alati odatimiz bor ko'rsatuvimizda. O'zimizga qasak chalamiz. Da, nimaga yo'qadi? O'zim o'ylab topganman. Demak, bu yil boshida va o'tgan yilning oxirida ko'pchilik yangi 2020-yilga qanaqa nom berishi haqida ko'p taxminlar bo'ldi. Ba'zilar umuman nom bermasa kerak deb aytdi. Ba'zilar esa nom berish o'zi nimaga kerak deb aytishdi va keyinchalik yanvarning o'rtasida prezidentning Oliy Majlisga murojaatnomasi davomida yil nomi ham e'lon qilindi. Ilm ma'rifat va raqamli iqtisodiyotni rivojlantirish yilida e'lon qilindi va shuning munosabati bilan bugun sizlar bilan O'zbekistondagi ilm ma'rifat ahvoli, olimlarni fikri, olimlarni qiziqtirayotgan masalalar, ularni jumbishga keltirayotgan yoki ularni o'ylantirayotgan qandaydir bir mavzular haqida gaplashmoqchimiz. Hamda Shuhrat aka, siz bu yerda endi ta'lim, Xalq ta'lim vazirligi to'g'ridan-to'g'ri aloqasi bor tashkilot o'rinbosari sifatida tashrif buyurgan, sizga ham savollarimiz ko'p bo'ladi bugun. Umuman O'zbekistonda hozir ilmning darajasi qanaqa? Bugungi kunda mana men yaqindagina Janubiy Koreyadan qaytib keldim. Endi Janubiy Koreyaga mana shu o'tgan 2 yil mobaynida ko'p kuzatdim. Aynan ilm sohasida. Chunki Janubiy Koreyani ko'targan asosiy vositalardan bittasi bu ilm bo'lgan. Ya'ni ilm ko'targan 1953-yilda eng kambag'al davlat dunyoda 90-yillarning boshiga kelib sanoat eksporti umuman mamlakatlar ichida eng ko'p eksport qiladigan Koreya mo'jizasida Koreya fenomeni, Koreya mo'jizasi aytmoqchimanki, taqqoslash imkoniyatiga ega bo'ldim. Bizda bir vaqtlar ilmiy salohiyatimiz juda yuqorilashib ketgan va yillar o'tgani sayin aynan ilmiy izlanish, ilmiy tadqiqotchilik tushib ketgan. Ya'ni misol uchun qayerdan oddiygina qayerdan bilish mumkin? Buni biz ixtirolardan bilishimiz mumkin, hayotimizdagi o'zgarishlardan bilishimiz mumkin. Misol uchun Janubiy Koreya dunyodagi eng innovatsion mamlakat deb e'tirof etilgandi o'tgan yili, lekin bu yil ikkinchi o'ringa tushib qoldi. Nimani hisobiga? Patent ko'p olinadi. Ya'ni ixtirolar ko'p qilinadi. Shuni hisobiga dunyoning eng innovatsion mamlakati deb e'tirof etilgan. Nimani hisobiga bu sodir bo'ladi? Albatta, bu mamlakatdagi ilmni, ilmiy salohiyatni yuqoriligidan. Misol uchun Janubiy Koreya aholisining 70% 3-chi bosqichli ta'limga ega, ya'ni maktab ta'limi, kollej ta'limi, universitet ta'limi. Aholining 70% oliy ma'lumotli. Bu dunyodagi eng ma'lumotli millat degani Janubiy Koreya. Shuni hisobiga mana shu ilm qayerda qadr topsa, men nazarimda o'sha mamlakat bugun eng peshqadam bo'ladi. Eng ko'p ixtirolar qilinadi o'sha mamlakatda. Sizdan so'ramoqchi bo'lganim, Jasur, yosh olim sifatida robototexnika yana ilmning so'nggi paytlarda rivojlanayotgan nimasi deylik, sohasi deylik, robototexnika
yosh olimlarimiz bormi yo biz ularni bilmaymizmi, bu sohada vaziyat qanday o'zi umuman? Albatta yosh olimlarimiz bor. Yosh olimlarimiz juda ham ko'p, ko'piladigan bo'lsak va har birta yosh olimni o'zining asosiy maqsadlari bor, ya'ni ularni o'sha bilasiz, ya'ni ustozlari bor va ustozlar olib borayotgan ilmiy ishlarini davomchilari bo'ladi. Yarim yilcha Janubiy Koreyada aynan predoktoranturani o'tganman, pre-PhD'ni. Janubiy Koreyada bitta yana bir tomoni bor, aynan o'sha Janubiy Koreyaning rivojlanishiga asosiy sabablardan bittasi deb bilaman. Bu ilmni aynan amaliy tomonga ko'proq yo'naltirilganlik. Ya'ni fundamental bilimlarga yoki fundamental loyihalarga mablag'ni ham, salohiyatni ham kamroq berib turgan holda amaliy bilimlarga va amaliy ishlanmalarga ko'proq mexanizmini o'rgandingizmi? Mana mana shu o'rinda ana amaliy dedilar. Qanday qilib? Masalan, juda qiziqdim. Janubiy Koreyada o'zi universitetlarda ta'lim bilan qanday bog'lanadi? Janubiy Koreyada yirik chaybollar deyishadi. Mana Hyundai kompaniyasi bor, LG, Samsung, KT misol uchun SK juda yirik kompaniyalar bor. Har bitta universitetni qoshida startup markazlari mavjud. Startup markazlarida laboratoriyalar mavjud. Misol uchun men o'qigan universitet Yonsei universitetida o'qiganman. Yonsei universitet demak, aynan tibbiyot yo'nalishida ilmiy izlanishlar olib boradigan startup markazi mavjud u yerda. Ya'ni laboratoriya mavjud. U yerda tibbiyot uskunalari ishlab chiqarishga ixtisoslashgan o'sha laboratoriya. Endi sizda misol uchun biror g'oya bor. Siz u yerga kelasiz, aytasiz, sizga professor berishadi, biriktirishadi va siz birgalikda ishlaysiz u yerda va siz biror bir tibbiy uskunani yaratasiz. Misol uchun bu masofadan turib sizni haroratingizni o'lchaydi, yangilik yaratdingiz. Professor bunga buni qanchalik yangilik ekanligini izohlab beradi va patent olishadi birinchi navbatda. Undan keyin misol uchun Hyundai kompaniyasini chaqirishadi. Misol uchun Samsung ham, Hyundai ham ular hamma narsa ishlab chiqarishadi. Oddiy misol uchun men yo'llarda ko'rardim, oddiy kirib ishlariga ham hatto Hyundai yoki Samsung deb yozilgandi, ya'ni hammasi brend. Startup markazlari chaqirishadi ularni. Undan tashqari boshqa yuzlab, minglab kompaniyalar bor, chaqirishadi, ular o'rtasiga mana shu mahsulotni qo'yib taqdimotini qilishadi. Talaba, professor, o'sha startup markazi hamda bo'lajak ishlab chiqaruvchi. Ular ko'rishadi, qanchalik o'zini oqlaydi bu maqsad ishlab chiqarish. Va mana shu orqali misol uchun zo'r g'oya bo'lsa, uni darrov tadbiqqa. Aytmoqchisizki, bu yerda ilmiy tadqiqotlarni olib boradigan laboratoriyadan tashqari ularni taklif etadigan tizim ham mavjud. O'z joyida senga mana bu narsa to'g'ri kelami, bizga anaqa narsa bor, xolasang anaqa narsa bor, xolasang anaqa narsa bor, shunaqa narsa ham mavjud. Demak, o'zi mana bu narsa. Ya'ni misol uchun kompaniyalar nimaga Janubiy Koreya rivojlanib ketdi? Misol asosiy sabablardan bittasi xususiylashtirish 70-yillarda boshlangan bo'lsa, aynan kimyo texnologiyalar sohasida va bu kimyo texnologiyalar sohasi telefonlar ishlab chiqarishni, elektronikani rivojlantirib yubordi va elektronika, kommunikatsiya, umuman mana shu yo'nalishlar nimaga rivojlanib ketdi deganda men o'zimga javob topdimki, kompaniya oyoqqa turgandan keyin puli bor, vaqti kelganda davlat monopoliya ham qilib bergan ularga. Shular o'zini qaddini tiklab olsin deb. Lekin rivojlanishning asosiy omili bu bilan bog'liq emas. Buni asosiy omili o'sha kompaniyalar topgan mablag'ni yarmidan ham ko'pini ilmiy tadqiqotlarga tikishgan. Majburiy tarzdami? Yo'q. Ular butun dunyoga chiqib qayerdan uyg'ongan? Qanday qilib uyg'otish mumkin unaqa tashabbusda katta korporatsiyalarni? Misol omon qolishi boshqa yo'li bo'lmagan. Bir yoqdan Xitoy rivojlanib kelyapti, bir yoqdan Yaponiya, ayniqsa Yaponiya bilan juda qattiq kurash ketgan. Ya'ni ramziy ma'noda, misol uchun Sony kompaniyasi o'sha vaqtlarda analog televizorlar bilan juda mashhur bo'lgan butun dunyoda. Non yo'q Samsungga. Lekin Samsung nima qildi? Ilmga ko'proq pul tikdi-da, aynan raqamli texnologiyalarni rivojlantirib yubordi. Ya'ni raqamli ekran, raqamli televizorlarni rivojlantirib yubordi. Ya'ni bu Samsungning o'zining mahsuloti. Aytmoqchimanki, aynan katta kompaniyalarni davlat qo'llab-quvvatlagan kompaniyalarning ilmga tikkan puli mamlakatni, mamlakat sanoatini dunyo miqyosiga olib chiqdi. O'tdi rivojlangan davlat Koreya, masalan Germaniyani ham misol qilishimiz mumkin, AQSh va hokazo rivojlangan davlatlarda bittagina bizadan farqli bo'ladigan narsa bor. Ularda ta'lim, sanoat hamda fan bu bitta butun organizmni uchta qismi, ya'ni bular ajralmas qismi, bu bitta organizm sifatida faoliyat olib boradi. Bizda bo'lsa ta'lim alohida. Nima o'qitishyapti, kim o'tga kiryapti, nima qilyapti, kim kvota ajratyapti, u bozor umuman o'rganilmagan.
qanaqa kadr yetishtirib berish va u bitirgandan keyin qayoqqa boradi, bu hech qanaqa mexanizmni ishlab chiqargan bo'lsa ham faqat qog'ozlarda aylanib yurishdi. Bu ishga olar ekan, bu borish kerak shunaqa. Bu yerda o'rganilmagan mexanizm bu. Ikkinchidan, ishlab chiqarish umuman alohida. Biz innovatsiya quramiz, u bu deymiz-ayu, lekin ishlab chiqarishda iloji boricha biz monopoliyaga o'sha tiqishga harakat qilamiz va fan umuman alohida. Fan bugun o'sha real bozorni nima desam ekan, ehtiyojidan kelib chiqqan holda shug'ullanmayapti. Real bozorda to'g'risini aytsam, bizning sanoatga ehtiyoj ham yo'q. Jahon miqyosida fan yoki yangilik qilish uchun bizani bozor balki monopoliya yaxshidir deysiz-u, ularning yo'lini qarang. Bilasizmi, qaysi jihatdan men yaxshi demoqchiman? Mana oddiygina Hyundai kompaniyasi qanday qilib oyoqqa turdi? 70-yillarda adashmasam, 70-yillarning oxiri, 80-yillarda Hyundai kompaniyasiga davlat shunaqa imtiyoz beradi. Bir muddat mamlakatga mashina olib kirishga ruxsat bermaydi. Hyundai kompaniyasiga aytadi, mana o'zingni ko'tarib olgin deydi-da. Hyundai o'zini ko'tarib olish vaqtida ozgina pul tushgandan keyin cho'ntakka o'sha pulni bir qismini ilmiy tadqiqotlarga sarflagan. Aytmoqchimanki, agar misol uchun kuchayish uchun marhamat, agar bizni GM qachon ko'tariladi? 25 yil mana ajratib berdi. 25 yildan buyon yoki ko'proq muddat kerak, bir asr kerak. Yo'q, bu narsada har holda tizim, baribir tizim muhim rol o'ynaydi. Mana mana shunaqa hozir aytamiz, bizani sanoat kuchli emas, o'shaning uchun sanoat fanni tortib keta olmaydi. Degan gaplarda jon bor. Bir nazarda Hyundai'ni misol uchun uni xususiy ekanligi ko'proq foyda beradi. Yo'q, Hyundai Janubiy Koreyada doim 3-4 ta kompaniya doim bo'lgan. Ya'ni o'sha faqat Hyundai bo'lmagan. Boshida birinchi Hyundai boshlab bergan. Undan keyin boshqa narsa. Boshida faqatgina Hyundai bo'lgan deb ham aytib bo'lmaydi-ku, chunki u yerda doim o'sha Kia kompaniyasi doim bo'lgan va adashmasam hozirgacha, Kia va hozirgacha adashmasam Samsungni o'zini mashinasi bor. Ya'ni o'sha boshida Samsung deb hozir bitta. Hozir uje bir xil bo'lib ketgan, Samsung kompaniyasining o'zining mashinalari bo'lgan. Boshidan birinchi Hyundai boshlab bergan demoqchiman sanoatni. Albatta. Bu yerda urg'u bir muddat degan so'z. Bir muddat. Albatta. Ya'ni aynan uning asosiy maqsadi ham shu bo'lgan. Biz monopoliya yaratib berishdan tashqari, o'sha monopoliyani foyda keltira olish infrastrukturasi ham qilish olgandi. Men aytgan narsa, bizda ma'lum quruq bor-ku. Bizda bozorda iqtisodiyotimiz, sanoatimiz o'zicha bor, alohida tushunarsiz. Mana davlatniki emas, xususiy dedingiz, xususiy kompaniya ham bor. Deyarli hamma narsa ishlab chiqaradi. Lekin fanga qancha pul ajratyapti deb so'rang, chiqarib berish. Bu gap uni xususiy yoki davlatnikida emas. Gap infrastruktura shu tuzilganmi? Mana bunaqa krugimiz bor-ku, fan, sanoat hamda o'sha ta'lim. Bu qanchalik chambarchas bog'liq. Biz nimadan boshlashni bilmaymiz. Hozir ta'limni kuchaytirsak, u ta'lim o'sha kuchaygan kadrlar keyin qayoqqa boradi degan narsa. Uning uchun sanoat bo'lish kerak. Sanoat fanni tortish kerak. Amaliy tadqiqotlar haqida gapiramiz, lekin u amaliy tadqiqotlarni biz fundamental tushunarli. Bu dunyo miqyosida hech bo'lmasa bitta Nobel olishimiz mumkin fundamental tadqiqot bilan. Lekin amaliy tadqiqotlarni kuchli jahon miqyosidagi amaliy tadqiqot qiladigan bo'lsak, uni o'ziga o'zlashtiradigan hech qanaqa sanoatimiz yo'q hozircha. Sanoat yaratish masalasi. Fan o'zi sanoatni nima desam ekan, ehtiyojini qondirishdan tashqari o'zi ham sanoat yarata olish kerak-da. Lekin yaratgan sanoat bo'lishi uchun, ishlab ketishi uchun monopoliya bo'lmasligi kerak. Ilmni o'zini sanoatchi bizda qanaqa yo'lga qo'yilgan? Ilmni ahvoli deganimki, infrastruktura jihatidan, texnologik jihatdan ilm bilan shug'ullanish imkoniyati qanchalik bizda? Birinchidan laboratoriyalar masalasi. Jahon bilan biz raqobatdosh fan qilmoqchimizmi? Jahondagi eng o'sha ilg'or laboratoriyalarni o'zimizda tashkil qilishimiz kerak. Laboratoriyalarning imkoniyati, bu yerda aynan bitta individ olimning imkoniyati emas, laboratoriyaning imkoniyati bilan o'lchaniladi har qanaqangi yangilik yaratish va uni o'sha sanoatga tatbiq qilish. Ikkinchidan, biz boshqa infrastruktura hamda vaqt jihatidan biz yutqizib qo'yamiz. Masalan, yana bir marta qaytarib aytaman, Yevropadagi infrastruktura hamda o'zimiznikini solishtirsak, sizga bitta g'oya keldi xayolingizga, o'sha g'oyani siz amalga oshirishingiz kerak. U g'oya uchun sizga mana bunaqa reagentlar kerak, mana bunaqa komplekt uchun mana bunaqa qurilma kerak. Qurilma ularda bor, bizda yo'q. Endi bor bo'lgan taqdirda, ikkalamizda ham bor, endi reagent masalasi. Katalogni ochadi, zakaz qiladi. Va ertasi kuni yoki bir haftaning ichida o'sha narsa yetib keladi, uni amalga oshiradi. O'xshasa davom etkazadi, o'xshamasa boshqa g'oyaga o'tadi. Bizda bu narsa qanaqa yo'lga qo'yilgan? Bizda juda ham og'ir nimadir sotib olish, ayniqsa o'sha reagentlar masalasida siz buni 6 oygacha kutasiz. Keyin uni byurokratik to'siqlardan olib o'tishingiz kerak.
Ya'ni bizda bunaqa infrastruktura yo'q. Mana mana shuncha gram, bizga 10 gram, 20 gram, 100 gram narsa kerak-da o'zi laboratoriyalarda. O'sha narsani bugunoq tezda bo'sha laboratoriyaga yetkazib berish va o'sha ilmiy tadqiqotni o'xshash-o'xshamasligini, o'sha g'oyani qanchalik to'g'riligini tekshirib ko'rish uchun bizga vaqtdan yo'qotamiz. Bizga shunaqa bir oy hamda bir yillik orasini qarang. Bizi aynen katta resursumuz vaqtdan o'sha raqobat bardoshlikka yutqizib qo'yamiz. O'ta toza materiallar bilan ishlaganimiz uchun bizning laboratoriya faqat sovet zapasini ishlatib keldik shu paytgacha. Deyarli 26 yildi, 2007 yildan birinchi zakupkalar boshlangan bo'lsa, xarid qilishdi. Hozir davlat xaridlari juda katta pul ajratilgan va o'shanda ham qanaqadir byurokratik to'siqlar bo'lgani uchun 3 yildan beri o'sha prezident ajratib bergan puldan bizi qurilma sotib ola olmayapmiz. Va reagentlar ham og'irlashtirib tashalgan. Mexanizmi shunaqa. Byurokratik to'siqlar, tenderlar o'tkazish hamda o'sha reagentlarni olib kelish mexanizmlari og'irlashtirib tashalgan. Masalan, siz 1000 dollarlik narsa olishingiz kerak. 1000 dollarlik, 1 million dollarlik mayli, uni kimdir sizga olib kelib beradi. Chunki bo'y 20% ustiga qo'ygan taqdirda ham u 200 ming pul ishlaydi. Uning uchun hamma byurokratik to'siqdan o'tish kerak. Lekin 1000 dollarlik qanaqadir siz reagent olmoqchisiz-da. Uni ustiga 20% qo'ysa 200 dollar ishlaydi. 200 dollar uchun qaysidir o'sha logistik firma yoki olib kelib beradigan odam shuncha byurokratik to'siqdan o'tmaydi. Siz uni talablarini ko'rsangiz, juda ham qo'rqinchli talablari bordik. Endi shuni taklif sifatida yetishi mumkin. Masalan, oddiygina o'shani ilmiy markazlarga berib qo'ysa bo'ladi o'sha pullarni, kartochka ko'rinishidami? Biz to'g'ridan-to'g'ri o'sha xarid amalga oshirishimiz ham mumkin. Mana mana shunaqa nimagadir bizning davlatdagi asosiy muammo. Balki bu sohada ham korrupsiya borligi uchun bu to'siqlar qo'yilgan emas. Odamlarga ishonchsizlik yo'q davlatdan-da. Masalan, pulni shunaqangi qilib tashlashganki, demak, hamma o'g'ridi tugilaveradi-da. Bilmadim, men hamma sohada shuni kuzataman. Qiyinlashtirib shunaqa qilib tashlashgan. Pul ajratilsa bo'ldi, u pulni o'zlashtirish juda ham qiyin. Chunki to'siqlar shunaqa qilib tashlangan-da. Biz asosiy resursimiz vaqt. Bu raqobat bardoshlikdagi biz vaqtdan yutqizib qo'yamiz shuni hisobiga. Fanni juda ham og'riqli nuqtalaridan bittasi bu. Yosh olimlarda qanaqa? Robototexnikada vaziyat qanaqa? To'g'risini aytganda, hozir men Rustam aka aytdilar, men xabarim yo'q edi aynan. Aytganlarida Sovet ittifoqida qolgan. Siz bilmagandingizmi? Biz kutmagandik, biz bilmagandik. Lekin bizda aynan robototexnika sohasida yoki to'g'ridan-to'g'ri universitetim haqida gapiraman. Ana universitetimizda olingan hamma uskunalar bu yangi uskunalar. Даже mana oxirgi marta universitet qoshida ochilgan kompaniya bor. Ya'ni italyan kompaniya bilan qo'shma kompaniya ochilgan, ya'ni Mangano kompaniyasi ochilgan. Va shu kompaniya universitetga aynan ilmiy izlanishlarga 2 robot sotib olib bergan, ya'ni bittasi o'sha italyan robot, yana bittasi bu nemis robotini sotib olib berilgan aynan ilmiy izlanishlar uchun. Ya'ni bu yerda sizga gapingizni bo'laman, Italiyaning universiteti filiali va Italiyaning kompaniyasi olib berayotgan robot boshqa, lekin davlat tomonidan ajratilgan pul hisobiga olinayotgan narsa umuman boshqa. Bu ikkita xaridda albatta xaridning qiyinchiligida juda ham ko'p. Bizani laboratoriya men O'zbekistondagi eng yaxshi laboratoriya deya olaman, chunki juda ham ultra zamonaviy qurilmalardan tashkil topgan. O'shani olishdagi men to'siqlar haqida gapirdim. Bitta sizga misol aytaman. Biz 3 ta qurilma sotib oldik-da, 3 ta qurilma million dollardan yuqori qimmat turadi. Va uni olib kiryapmiz. Uni endi ellipsometri bor, Raman lazeri bor va juda ham femtosekundli lazer bor. O'shani olib kirgandan keyin biz borib farm komitetdan ruxsat olishimiz kerak ekan-da. Farm komitet ruxsat berish kerak ekan. Uni ishlatishgami? Ha. Uni registratsiya qilishga. Endi farm komitet 2 oy, 3 oyda bir marta komissiyasi yig'iladi. Siz u yoqqa xulosa o'tdi mutaxassis yo'q. Xulosani o'zingiz yozib kelasiz. O'zingiz tayyorlaysiz, o'zingiz yozib kelasiz, boy komissiyalarni hammasini o'tkazib kelasiz. Uni olib chiqib o'rnatishingiz uchun. O'shanaqa qilasiz va ularga pul to'laysiz. Bu umuman kerak emas narsa-da. Ularda mutaxassis bo'lmasa, biz ular qanaqa ekspertiza qilib beradi? Hamma ekspertizani o'zingiz qilasiz. Bu umuman kerak emas, mana shunaqa to'siqlar bor. Shunarsiz to'siqlar-da, to'g'risi. Biz o'shani hisobidan, shunaqa mayda-mayda narsalarning hisobidan infrastrukturani shakllantirib, uni rivojlantirish o'rniga qanaqadir bir nimani oldini olishmoqchi ular. Shuni olmayapman, to'g'risi. To'g'ri, kichkina-kichkina mana shunaqa narsalar bu jiddiy boltaga aylanadi-da. Bunda qarasangiz, aha, narsalarga e'tibor bermagan odamlar qo'rqdi-da.
Ahamiyatsiz narsa deydi. Bundan mayda narsa deydi ko'rinadi. Lekin siz o'sha bilan shug'ullanib ko'rgan bo'lsangiz bilasiz. O'tga yugur, qog'ozini tayyorla, undan o'z qurilmasi kelib turibdi mana. Davlatimiz pul ajratgan, o'shani sotib olganmiz. Uni olib chiqib qo'yib ishlatish kerak. O'shanda siz 2 oy, 3 oy yo'qotasiz. Yevropada 2 oy, 3 oy sizni kutib o'tirmaydi yoki Amerika kutib o'tirmaydi. Qanaqa qilib u raqobat biza bilan raqobat qilmoqchi bo'lgan odam ana qog'ozini qilib olsin. Farm komitetdan deb. Bitta narsani qo'shimcha qilib aytmoqchiman. Ishlab chiqarishda va sanoatda, ya'ni xususiy kompaniyalar qanchalik ilmiy izlanishga qiziqish bo'lgani uchungina olingan uskuna va ilmiy ishlarga ajratgan mablag'. Demak, siz fikringizcha ilmiy tadqiqotlarda xususiy sektorning rolini oshirish. Albatta. Mana misol uchun Rustam aka bilan o'sha Germaniya safarimiz doirasida biz ko'rgan narsamiz asosiy narsadan bittasi bu misol uchun Germaniya yalpi ichki mahsulotining 3%ini, ya'ni bu 90 milliardga teng bo'lgan summani aynan ilmiy izlanishlarga ajratadi. Va bundan adashmasam 63 milliard yevroni aynan xususiy sektor tomonidan keladi. Xususiy sektor tomonidan ajratilgan mablag' hisoblanadi. Bu degani bu to'g'ridan to'g'ri ko'rsak bo'ladi, ya'ni xususiy sektor bu narsada birinchilar qatorida ularga foyda keltirilgani uchun, keltirish kerak bo'lgani uchun aynan ilmiy izlanishlarga va shu qanaqa yo'lga qo'yilgan xususiy sektor majburan beradimi yoki bergandan keyin yo'q qanaqa pulni olganlarda qanday majburiyat bormi? Mana misol uchun ikkita kompaniya adashmasam Berlin Chemie'ni ko'rgandik va Bayer kompaniyasini ko'rgandik. Nimaga ular aynan ilmiy izlanishlarga pul ajratish kerak? Nimaga? Bu oddiy savol. Ya'ni Bayerdan o'tib ketish uchun Berlin Chemie'dan o'tib ketish uchun Bayer. Ya'ni o'tta oddigina raqobat. Ya'ni ikkita kompaniya o'rtasidagi raqobat. Prezentatsiya qilindi Berlin Chemie'ga borganda, Berlin Chemie sana berdi-da, o'zini ko'rsatkichlarini ko'rsatib o'tdi-da, biz Yevropada nechinchidir o'rinda. Dunyo, Yevropa keldi, endi Germaniyada. Biz Germaniyada 5-chi farmatsevtik kompaniyamiz edi. 5-chi o'rindamiz hozircha deydi. Tasavvur qiling, 4-ta bundan oldin boshqa farmatsevtik kompaniya. Bizda bunaqa katta resursga ega bo'lgan xususiy sektor yo'q-da, hammasi davlat sektori. Birinchi qadam xususiylashtirishdan boshlanadi va erkin bozor raqobatiga o'tish kerak. Raqobat bo'lmagan joyda kompaniya umuman innovatsiya bilan monopoliya ma'lum muddat dedingiz, lekin umuman bunda umumiy kartinani qarasak, monopoliya bilan innovatsiya har doim bir-biriga teskari narsa bo'lgan. Sizga savolim Shuhrat aka, davlat boshqaruv sohasida mutaxassissiz, ta'limda mana faoliyat izlab boshladingiz. Ta'lim va davlat boshqaruv tizimini qanday aytibdi, byurokratiya deyaptilar yoki boshqa muammolar bor. Qanday o'zgartirsa, yengillashtirsa yoki qanday bir innovatsion yechim kerakki, biz ham ilm ma'rifatda, ilmda, olimlikda, birovda texnikada, texnologik rivojlanishda qandaydir yutuqlar erishish mumkin. Nima qilish kerak? Nima qila olamiz bu borada? Bugungi kunda asosiy ta'lim masalan xalq ta'limini oldiga qo'yilgan vazifalardan bittasi bu yoshlarimizni ko'proq aniq fanlarga qiziqishini oshirish. Ya'ni butun dunyoda tahlil qilinganda STEM fanlar deyishadi. STEM science, technology, engineering, art, mathematics, math, ya'ni ilmiy fanlar, biologiya, ximiya, fizika, texnologiya, muhandislik, san'at va matematika. Mana shu 5 ta fan STEM fanlar deyishadi. Butun dunyoda mana shu STEM fanlar bilan bog'liq ishlar har yili 15% ga ko'paymoqda. Ya'ni bu ehtiyoj 15% ga oshib bormoqda mutaxassislarga. Aynan shuning uchun butun dunyoda hozir STEM fanlarni qashshoqlikni oldini olishda muhim bir vosita bo'ladi degan fikr bor. Men aytmoqchimanki, STEM fanlarga qiziqtirish yoshlardagi ixtirochilikni rivojlantiradi. Yoshlardagi umuman fikrlash, ijodiy yondashish, tanqidiy yondashish degan ko'nikmalar kerak har bitta yoshga. Men nazarimda bugun rivojlangan mamlakatlar ham, aytganimda boshda aytganimda Janubiy Koreya ham aynan shuni hisobida o'sgan. Ularda aynan mana shu fanlar ko'proq rivojlangan men nazarimda. Endi mutaxassislarimiz nima deyshadi? Endi sizga bitta savol bersam, agar oliy ta'limga taalluqli savolim. Universitetlarni avtonom qilishga qanaqa qaraysiz? Umuman vazirlikdan olib tashlab, vazirlikka ta'sirini minimalga tushirib, masalan, rektor javobgar. Rektor o'zini dasturi bilan keladi, o'zini dasturini ishlaydi va o'sha universitet o'zini diplomini beradi vazirliksiz. Xususiy universitet demoqchi. Xususiy emas, davlat universitetlarini ham shunaqa qilsak, minimum vazirlikka bo'ysunadigan va o'z dasturini o'zi belgilaydigan. Muammo vazirlikda deysiz, o'ylaysizmi?
Xususiy universitetda o'qiganman, Janubiy Koreyada, Yonsei universiteti, xususiy eng yuqori universitetlardan bittasi. Mana shu universitetni misol uchun davlat ta'siri yo'q, o'z kunini o'zi ko'radigan universitet. Man nazarimda universitet agar xususiy bo'lsagina o'zi uchun kurashadi. Agar u misol uchun davlat ta'sirini kamaytirgan bilan bize hozirgi sharoitimizda men nazarimda bu o'zini oqlamasa kerak. Bu xususiy avtonom bo'ldi degani bu davlatdan uzildi degani emas. Masalan, qaysidir professor konkurs asosida ixtiyoriy grantga topshirishi mumkin. Bu xususiy universitetda ham, avtonom davlat universitetlarida ham bu mumkin. Aynan o'sha professorlar mavqeyi o'shanda balki osharmadi demoqchiman. Professor bir dona professor, bir yaxshi tanishimiz savol bergandi, O'zbekistonda bir dona professor yiliga qancha pul universitetga olib kela oladi degan savol qo'ygandi. Bu juda yaxshi savol. Masalan, biz o'zimizni professorlardan bilamiz, ular yaxshi olib kelishadi. Lekin chetroqga chiqsak, boshqa universitetlarniki, universitet uchun professor nima qila oldi degan savolni ham qo'yishimiz kerak. Balki shunaqa bo'lganda, universitet o'zini o'zi boshqarib turganda professor universitetga yana qo'shimcha pul olib kelib boshlasa, demak, mavqeyi oshirmadi o'sha universitet professorlarni. Universitetning mavqeyini oshishi ko'proq loyihalar bilan bog'liq, mening nazarimda, chunki xorij tajribasi shunaqa. Professor albatta yil davomida loyihalarda ishtirok etish kerak. Ya'ni davlat foydasi uchun. Misol uchun Janubiy Koreya tajribasida birorta davlat idorasi yoki biror-bir xususiy kompaniya rivojlanmayapti yoki orqaga qarab ketyapti, ular nima qiladi? Universitetga keladi birinchi navbatda. Universitetga keladi, o'sha soha, o'sha yo'nalishdagi mutaxassis bilan gaplashadi. Evaluation degan narsa bor, ya'ni rivojlantirish, keyingi bosqichga olib chiqish. Professor boradi, so'rovlar o'tkazadi, o'rganadi, nima gap so'z, uni keyin statistik tahlildan o'tkazadi, hammasini tayyorlagandan keyin oxirida tahlil qilib xulosa tayyorlaydi-da, keyin ularga strategiyani belgilaydi. Endi bir o'zi qilmaydi buni, bu bir loyiha. Va shuni hisobiga ham men sezdim, professorlar juda hurmat qilishadi. Ya'ni ular chizib berishadi, ko'rsatib berishadi. Mana bu ishni qilsang, buncha yildan keyin bu natijaga erishasan, hozir bu natijaga erishasan va shu narsa juda rivojlangan. Xususiy kompaniyalar ham kelishadi, davlat sektori ham keladi, oddiy idoralar ham kelib, o'zini faoliyatini takomillashtirish uchun loyiha ajratib va bunga davlat pul ajratadi o'sha tashkilotga o'zini faoliyatini takomillashtirish uchun. Bu o'z navbatda professorni o'z ustida ishlashga undaydi. Rivojlangan davlatlarda bitta narsa bordi. Ixtiyoriy o'qituvchi olim bo'lish kerak. Chunki siz olim bo'lmasangiz, yangi avlod va undan keyin kelayotgan yangi avlod moslasha olmaysiz ularga ta'lim berishga. Siz doim izlanishda bo'lishingiz kerak, o'sha zamon bilan hamohang bo'lishingiz kerak. O'shandagina siz keyingi kelayotgan avlod qanaqa trendlar bilan, qanaqa nimalar bilan kelajakda ko'rishishi mumkinligi va kelajakda ular uchraydigan o'sha muammolar, masalalarni o'sha tabiatini juda yaxshi o'rganasiz. Agar olim bo'lgan bo'lsangiz, o'shaning uchun bitta prinsip ixtiyoriy o'qituvchi olim bo'lish kerak. U fan bilan albatta shug'ullanish kerak va o'sha universitetiga pul olib kelish kerak. Bugun rivojlangan mamlakatlarda ham kamayib ketyapti ilmga qiziquvchilar, tadqiqot qilmoqchi bo'lganlar. Shuning uchun ular ko'proq pulni rivojlanayotgan davlatlarda, masalan, uchun o'zbek yoshlari juda ko'p Koreyada tadqiqot olib boryapti, Yaponiyada, Xitoyda. Nimaga? Chunki davlat har yili pul ajratadi, lekin o'sha pulni o'zlashtirish uchun yetarli nomzodlar yo'q tadqiqotda. Shuning uchun ular majbur bo'ladi chetdan olishga. Bizani bolalarimiz borgandan keyin ular bizani olmoslarimiz, ular millatni javohirlari, lekin ko'pi qolib ketyapti. Masalan, uchun men o'qigan universitetda o'zbek professorlari bor edi. Juda yetakchi, juda ham nima deydi, nufuzi ham baland yosh professorlar bor edi o'zbek. Ularni yo'da qolib ketishga sababchi nima deb o'ylaysiz? Bu yerdagi muhitmi yo ularni miyasidagi muhitmi? Xuddi shu savolni berdim va qiziq javob bo'ldi. Men o'sishim uchun ham shu yerda qolishim kerak. Ya'ni u o'sish uchun mansab nazarda tutmayapti. O'z ustimda ishlashim uchun, raqobatbardosh bo'lishim uchun. Ya'ni mana shu Koreyadagi ilmiy muhit uni majbur qiladi. Demak, u O'zbekistonda o'zini rivojini ko'ra olmayapti. Ilmiy jihatdan. Balkim ilmiy jihatdan orqada qolishdan qo'rqaman. Hozir bir yo'q, juda ham ko'p narsa. Ana, uzr. Koreya to'g'risida yana aytaylik.
Koreyada ham aynan xuddi shu narsa bor. Ya'ni o'zini ilmiy tadqiqotchilarini aynan chet elga yuborib, ko'pincha Germaniyaga jo'natishadi. Ularning texnologiyasini o'rganadi va bu yerda qaytib xuddi shunday sharoit qilib beriladiki, bu birinchi bo'lib sharoit degani mablag' nazarda tutiladi. Ular qaytib Germaniyaga borib o'tirish sharti bo'lmaydi. Yo'q, u ana u o'tganda, masalan, Yevropada shunaqa narsa bor, nechchidir foizi international bo'lish kerak-da, tashqi boshqa davlatdan kelgan talaba bo'lish kerak. O'sha joyga universitetni xalqaro reytingiga ham xalqaro reytingiga ta'sir qiladi va o'sha universitet qoshidagi ilmiy markazlarga olinishining ham sababi bu yangi g'oyalar bilan kelish. Bu nima desamki, g'oyalar generatsiyasida juda ham yaxshi dunyo qarashlar to'qnashuvi, ijobiy ma'nodagi to'qnashuvi bu yangi g'oyalarni yaratib berishdi. Qop ketish masalasiga keladigan bo'lsak, nima qop ketishyapti, nimaga o'zi chetga chiqib ketishyapti deydigan bo'lsak, bizda birinchidan jozibador ilmiy maktablar yo'q hozir. Universitet yaxshi o'zining ustida ishlab o'tmoqchi bo'lgan olim ilmiy maktab qidiradi birinchi. Birinchi navbatda qiladigan ishi shu. U kuchli olimlar bilan bitta safda ishlagisi keladi va doimiy o'sha bugungi kundagi eng o'sha trendda bo'lgan ilmiy ishlar bilan shug'ullangisi keladi. U 80-90 yildan davom etib kelayotgan va istiqboli unchalik ko'rinmagan ishlarga umrini sarflagisi kelmaydi. Shu sababdan o'sha ilmiy maktablarni shakllantirmasak, bizni qaytarib jo'natgan talabalarni yoki PhD studentlarni qaytarib olib kelishimiz juda qiyin bo'ladi. Bu mablag' masalasi ham emas. O'zbekistonda oyliklar ishlab turgan, loyihalar yutib turgan, masalan, 2 ta 3 ta loyiha yutib turgan odamga oylik deyarli Yevropaniki bilan tenglashib qolgan bizning O'zbekistonda. Sharoit. Asosiysi sharoit, infrastruktura. Keyin infrastruktura. Boya aytganimdek, raqobat bardosh bo'lmoqchimizmi? Hammamizni to'siqlarni olib tashlash kerak-da. Xalaqit berayotgan. Shuhrat aka, biz uzoq yillar va hozir ham, menimcha kelajakda ham bu narsani guvoh bo'lamiz. Faqat bobolarimiz bilan maqtanamiz. Men bobolarimizni maqtamaylik demoqchi emasman. O'zim ham bir necha marta maqtandim Janubiy Koreyada. Tan olishim kerak. O'zbekistonni o'sha islom renessansi davrida ushbu hududda bir qancha olimlar yetishib chiqqan va ular fundamental ta'sir ko'rsatgan butun dunyoda ilm rivojiga faqat maqtanamiz. Bunisini aytamiz, bunisini aytamiz. O'zimiz bilan qachon maqtanamiz? Endi birinchi navbatda o'sha davrga qarang. Endi bobolarimiz o'sha ishlarni qilgan davrga, muhitga qarasangiz, og'ir muhit bo'lgan. Qanchalik og'ir bo'lgan, shu bilan birgalikda ilmga juda katta e'tibor berilgan va o'sha davrda u bir ilmiy portlash davri bo'lgandi o'sha yillar. Endi ularni shaxsiyatiga ham e'tibor berish mumkin va bugungi inson fe'l-atvoriga e'tibor berishingiz mumkin. Bugungi ilm bilan shug'ullanayotgan odam qanaqa, qay darajada, uni saviyasi qanaqa, u qanchalik fidoi yoki qanchalik o'zini bag'ishlagan shu ishga. Misol bizga Beruniy yoki Farobiy haqida o'ylaganda, ular faqat ilm bilan shug'ullangan bo'lsa kerak deb o'ylaymiz, ularning oilasi bo'lmaganmi? Yoki ularni boshqa ishlarga vaqti bo'lmaganmi? Misol uchun Ibn Sinolar kutubxonadan chiqishmagan deb o'ylaymiz. Lekin asosiy ularni shu darajaga erishtirgan narsa bu men nazarimda birinchi navbatda o'qish. Masalan, arab sivilizatsiyasi deydi. Nimadan sodir bo'ldi bu narsa? Arab sivilizatsiyasining tagida arab asosiy aligi bu din emas. Arab sivilizatsiyasining asosining tagida din bilan birgalikda Xorun ar-Rashidni aynan Gretsiyadagi Yunon qadimgi Yunonistondagi asarlarni ommaviy ravishda arab tiliga tarjima qilishga bergan buyrug'i sababchi bo'lgan. Ya'ni ular birinchi o'zidan oldin o'tgan va kuchli deb hisoblangan taraqqiyotni o'rganishdi. Va mana shuni hisobiga arab dunyosida sivilizatsiya sodir bo'ldi va aynan o'sha sivilizatsiyaning bir ishtirokchilari sifatida bizani bobolarimiz kirishdi. Men aytmoqchimanki, bugun agar biz o'shanaqa deylik bir portlashni, ilmiy portlashni xohlaydigan bo'lsak, bugun biz Yevropani yaxshiroq o'rganishimiz kerak. Bugungi ilmiy muhitni yaratib berishimiz kerak, ilmiy axborot muhitini. Ilmiy axborotlarni beradigan portallar yaratish kerak, ilmiy raqamli platformalar yaratish kerak. Misol uchun, nimaga xaluz Wikipedia'da O'zbekiston haqida ma'lumotlar kam? Wikipedia'ni o'zbekchasi yo'q. Yoki o'z umuman O'zbekistonda nimaga misol uchun O'zbekcha Wikipedia bor, juda xaroba hozir. O'zbek tiliga misol to'ldirish kerak uni. Ko'proq mana shunaqa
ilmiy ma'lumotni ilmiy muhit deganlarda hozir yana bir fikr keldi. Ilm propagandasi ham bizda to'g'ri bo'ladi. Bizda qachondir ilm propagandasi deganda bizda faqat shu chiqarib olib Farobiy, Ibn Sinoni bu bobomiz bu zo'r ish qilgan, bu zo'r qilsa. Yo'q, ilm propagandasi hozirgi yangi ixtirolarni bizni hayotimizga qanday o'zgartirayotganlar, o'zgartirayotganligi, ilmni popularizatorlari bor Yevropada, G'arbda. Ularni qanaqadir leksiyalar, ularni fikrlari, ularni yurtiruvchi. Lekin hozirda mana men bu STEM'ni tili gaplariga qo'shmoqchi. Ilm propagandasi faqat o'sha Ibn Sino. Endi bilasizmi? Yo'q. Ilm propagandasi faqat bir tomonlama bo'lmaydi, oilaviy muhit bilan ham bog'liq. Rivojlangan mamlakatlarda ziyoli oilaga boradigan bo'lsangiz, u oilada birinchi navbatda katta kutubxonani ko'rasiz. Televizor ko'rmasligingiz mumkin. Janubiy Koreyada xuddi shunaqa bo'ldi. Bir ziyoli inson xonadoniga taklif qilganda televizor yo'q uyda. Kirishdan boshlab kutubxona. Mana shu misol uchun oilaviy professorlar oilasi, farzandlari ham professor. O'zi ham turmush o'rtog'i ham professor. Eng fundamental narsalardan bittasi o'zgacha fikrga toqatsiz jamiyat yarata olmasak, bugungi jamiyatimiz men toqatli deya olmayman. Ixtiyoriy o'zgacha fikrga toqatsiz jamiyat hech qachon fan rivojlanmaydi. Bizning ota-bobolarimizning davrida bemalol ayta olaman, hozirgiga qaraganda ancha toqatliroq bo'lgan. Ya'ni tolerantliroq bo'lgan. Bo'lmasa greklarni tarjima qilishgan, greklarni tarjima qilishgan, hindlarni tarjima qilishgan, yana Xitoy adabiyotlarini tarjima qilishgan. Uni hech kim ota-boboy maymun bo'lganmi deb bitta narsani gapirsangiz og'ziga urmagan. Shuni ham asosiy rivojlanmoqchimizmi, biz ularga o'xshamoqchimizmi, savolni to'g'ri qo'yishimiz kerak. Savol berishni o'rganishimiz kerak, savol berishdan tortinmasligimiz kerak. Biz to'g'ri javob ololmayotganimiz sabab biz noto'g'ri savollarni ko'p qo'yamiz. Savol berishni o'rganish uchun o'zgacha fikrni tahlil qila olish qobiliyatini shakllantirishimiz kerak o'zimizda deb. Qanaqadir bir o'zgacha fikrni birov etsa, uni og'ziga bizani milliy qadriyatimiz, dinimiz yoki boshqa shunga o'xshagan narsalarni ro'kach qilib og'ziga uradigan bo'lsak, biz hech qachon ota-bobolarimizga o'xshagan buyuk olimlarni kelajakda shakllantira olmaymiz. Aynan to'ppa-to'g'ri, bugun mana ta'lim yo'nalishida maktablarda ham to'rtta asosiy ko'nikmani rivojlantirishga harakat qilyapmiz. Qanday? Misol uchun shu vaqtga qadar bu ko'nikmalarga unchalik ham e'tibor berilmagan. Misol ko'p mehnat qiladigan odam kim o'z aslida yaxshi yashaydi? Kim muvaffaqiyatga erishadi? Misol uchun ko'p ishlagan odammi yoki haddan tashqari aqlli odammi? Ikkala holatda ham xato. Misol ko'p ishlasangiz ham yaxshi yasha olmasligingiz mumkin yoki juda aqlli bo'lsangiz ham yaxshi yasha olmaysiz. Lekin mana insonda shunaqa ko'nikmalar bor. Ijodiy fikrlash, tanqidiy fikrlash, tinglashni o'rganish, fikrni hurmat qilish, hamkorlik qilish. 4 ta 5 ta kalit ko'nikmalar bordi. Hozir misol yangi darsliklar yaratilyapti. Yangi darsliklarni yaratishdi. Mana shu narsalarni singdirib beryapmiz. Misol uchun shu vaqtga qadar ona tili darsida biz faqat grammatika o'qiganmiz. Qavat-qavat grammatikali mana bugungi kunda endi ko'proq bolalarni fikrlashga o'rgatadigan matnlarni kiritayapmiz. Masalan, PISA matnlari deb butun xalqaro bolalarni fikrlash doirasini o'rganadigan xalqaro dastur bor, PISA dasturi. Aynan mana shu shunaqa matnlarni kiritib, siz aytayotgandek, to'g'ri savolga to'g'ri javob berish ko'nikmasini shakllantirishga hozir yangi darslikda shunga mo'ljallanyapti. Dinshunoslik, yana bir qator milliy g'oya ana shu fanlar o'rniga yagona tarbiya darsligi kiritilyapti yangilik sifatida. O'sha 4 ta bo'limni. Bu darsligida ko'proq bag'ri kenglik, umuman bir xil qarash, tenglik nazarda tutilgan. Haqiqatan ham juda katta muammo. Juda katta vosita, qurol desak ham bo'ladi. Xudo xolisa bu yangiliklar o'zining mevasini berish kerak. Men hozir boyagi bundan oldingi savol va javoblardan so'ng bir fikrimni aytmoqchiman. Nega bizda o'sha o'zimiz maqtanadigan, yaxshi ko'radigan, hurmat qiladigan bobolarimiz o'xshagan bobolar chiqib kelmayapti. Endi bu gapni bir boshqa joyda ham aytdim, lekin hozir ham mavridi kelib turibdi. O'qituvchilarni hurmat tushib ketdi-da. Shundagi o'zingiz bilasiz, sochi oldin bitta qishloqda bitta rais bo'lardi, bitta o'qituvchi bo'lardi. Hamma qo'rqardi, hamma hurmat qilardi. Ha biz o'qituvchilarni chiqarib paxtaga ham terdirdik, o'qituvchilarga hamma narsa terdirdik. U ham hamma ishni qildi o'qituvchi. Ko'cha supurdi, o'lib ketganlar ham bo'ldi. Hatto bittikda holatlar qayd etildi, fekaliy. Kecha yig'ishdi o'qituvchi. Majburiy mehnatga jalb etayotgan o'qituvchini ko'rgan o'quvchi
siz xoh uyda, xoh televizorda, xoh radioda, xoh internetda ilmni propaganda qiling, u amaliyotda ilm egasini xorlanganini ko'rib avtomatik o'zini izolyatsiya qilishga qiladi. Menga o'qish kerak emas, men sanashni o'rganaman, Rossiyaga ketaman, savdo qilaman, boshqacha qilaman. Ba'zida mana shunday kichik-kichik detallar hali boya siz aytib to'g'ri aytdingiz, detallar katta-katta muammolar bo'lib keladi. Oddiy o'qituvchini ziyoli shaxs darajasidan chiqarib mardni ko'rga aylantirganimiz ham bu bizni katta fojiamiz. Bu kelajak hali uzoq yillar bizga kelajakda ta'sir qiladigan bu narsa. Albatta, bugun harakat qilinyapti o'qituvchini himoya qilishga, o'qituvchini qo'llab-quvvatlashga. Endi joylarda rahbarlar tushunib yetish kerak buni ahamiyatini. Ha. Joylarda misol uchun quyi-quyida o'sha o'qituvchiga deylik, o'qituvchini nufuziga ta'sir yetkazadigan ishlarni qilayotgan agar rahbarlar shu narsani tushunsa, bu aslında kelajakka tahdidligini tushunsa, menimcha shunda ular anglashadi buni xatoligini. O'qituvchilarga birdamlikka men talab qo'ygan bo'lardim. Bitta rahbar bo'lsa, u 1000 ta o'qituvchining so'zi uni vaznidan, bitta rahbari vaznidan og'irroq bo'ladi. Bitta o'qituvchiga qarshi bitta rahbar xohlagan ishini qiladi, lekin 1000 ta o'qituvchiga qarshi. O'shaning uchun o'qituvchilarga men bitta so'raydigan narsam birdamlik. Shuhrat aka juda to'g'ri aytdilar, rahbarlar joylardagi rahbarlar to'g'ri tushunsin deyildi. O'shaning uchun meni birinchi taklifim mahalliy hokimiyat, ya'ni hokim saylanishi kerak. Hokimni saylashdan boshladik. Viloyat hokimi, shahar hokimi. Aytmoqchiki, baribir ilm ma'rifatni rivojlantirish uchun baribir siyosiy qarorlar lozim. Ko'p har doim ham ilm ma'rifatdagi muammolarni laboratoriyalardan yoki auditoriyadan qidirish kerak emas. Siyosiy institutlarning ham juda katta aybi bor. Shuning uchun ikkinchi talabim ilm fan infrastrukturasini rivojlantirish yo'lidagi barcha qo'yilgan sun'iy to'siqlarni birinchidan olib tashlash va uni ketidan boshqa yengilliklarni yaratib berish, aynan infrastrukturani shakllantirishdi. Bularni endi taklif tagida, taklif osti hujjatlarini keltirib o'tamiz, bir nechta, ular juda ham ko'p. Va oxirgisi yana laboratoriyadan qidirmayman muammoni. Yana siyosiy institutlarga borib taqaladi. Bozor sharoitini yaratib berish, monopoliyadan xoli iqtisod bilan innovatsion iqtisod qurish. Raqamli iqtisodiyot birinchi navbatda bu axborot texnologiyalari bilan bog'liq yo'nalish hisoblanadi. Bu yilda aynan mana shu agar ilm ma'rifat bilan bog'lamoqchi bo'lsak, kelinglar bu yil butun mamlakatimiz miqyosida bir xalqaro katta nufuzli ilmiy platformalar bor butun dunyoda. Misol uchun bugungi kunda eng dolzarb mavzular bor. Misol kelajak kasblari degan yoki bugun aynan bugungi kunda bizga kerak bo'ladigan dolzarb ma'lumotlar to'plamlari bor, jurnallar bor, boshqalar bor. Yoshlarimizga ko'proq mana shularni o'qib, shulardan bahramand bo'lishga yordam beradigan virtual platformalarni rivojlantirishga asosiy e'tiborimizni qaratishimiz kerak va buni qanday qilib amalga oshirishimiz mumkin? Ko'proq yoshlarimiz uchun aynan bilim olishga mo'ljallangan veb-saytlarni yoki ilovalarni va shu ishlar bilan birgalikda maktablarimizni ko'proq axborot texnologiyalari vositalari bilan ta'minlash, yoshlarimizni ko'proq aynan deylik planshetlar bilan, noutbuklar bilan ko'proq ta'minlab, ularga sharoit yaratib berish, aynan raqamli platformaga kirib borishlari uchun va ma'lumotlarni o'qishlari uchun. Qanday qilib ularni misol uchun ilm ma'rifatga olib kirishimiz mumkin? Aynan raqamli vositalardan foydalanib, ko'proq ularni bugun ular uchun zarur bo'lgan, ularni ixtirochilikka, yaratuvchanlikka, ijodiy misol uchun bir kreativ yondashgan holda yangiliklar qilishlarga yordam beradigan axborotlar bilan ta'minlashimiz kerak yoshlarimizni. Misol uchun virtual platformalar yaratishimiz kerak yoshlar uchun va shu bilan birgalikda ularga mana shu platformalardan foydalanish imkoniyatini berishimiz kerak. Beraylik, uzoq qishloqlarda misol uchun yoshlarimiz bor. Ularda deylik internetdan foydalanishni xohlashadi yoki deylik axborot texnologiyalari vositalaridan planshetlar, noutbuklar mana shu shaharlarimizda, maktablarimizda agar bu narsalar kirib boradigan bo'lsa, bugun mana loyihalar amalga oshirilmoqda. Lekin ommaviy ravishda shu yildan foydalanib, ham ilm ma'rifat olib kirsak, ham raqamli texnologiyalarni olib kirsak, bu o'zimiz uchun ham juda katta foydali, davlat iqtisodiyoti uchun ham juda katta foydali. Uchinchi taklifni men bir misol tariqasida aytmoqchiman. Janubiy Koreyaga borganimda aynan borgach, hatto bilasizmi, bir 3 oy, 4 oy sim karta olmadim. Chunki Seulda hamma yoqda internet tekin. Deyarli hamma yoqda. Endi mana bu yil aytishdiki,
Bu yil davomida mana shu yil oxirigacha Seul dunyodagi birinchi mamlakat bo'ladi bepul internetga ega bo'lgan. Ya'ni hatto bu 4G ham 5G internetiga ega bo'lgan dunyodagi bepul internetga ega bo'lgan davlat bo'lishadi. Endi ko'pchilik hayron qoladi-da, nima Janubiy Koreyani puli ko'payib ketibdimi? Nimaga bu bepul internet tarqatyapti? Keyin hisoblab ko'rishsa, bepul internet mamlakat iqtisodiyotini bir necha barobar ko'tarar ekan. Bir necha barobar, ya'ni o'ziga foyda bo'lib qaytib keladi shu narsa. Aytmoqchimanki, mana bu yil shu fursatdan foydalanib, mana shu yildan foydalanib, biz ham balkim shahrimizni, shaharlarimizni bir ma'lum bir nuqtalarda, ma'lum bir joylarida bepul internet nuqtalarini ochish imkoniyatiga ega bo'larmiz. Ajoyib taklif, agar svet o'chib qolmasa, barcha internetdan foydalanish imkoniyatiga ega bo'ladi. 3-chi ishtirokchimizdan ham taklif kutib qolamiz, Jasur. Mening fikrimcha o'zi birinchi bo'lib o'zi rivojlanishi ham, ilm-fan ham, ma'rifat ham oiladan boshlanadi. Ustozimiz aytgan bitta gaplari bor. Bola nimaga degan savolga doim javob topish kerak. Ya'ni nimaga osmon ko'k degan savolga aytmoqchi bo'lganim har bir savoliga bola javob topish kerak. Otada ham o'sha javob bo'lmasa-chi? Ota javobni topa oladi agar xohlasa. Ya'ni hozirgi kunda bu narsa bilan muammo emas. Ya'ni xohlagan savolingizga javob topsangiz bo'ladi. Ikkinchi bu menimcha bor taklif bo'layotgan narsalardan bittasi texnologiya jihatdan bu STEMni aynan o'sha maktablardan boshlab, ya'ni maktablarga kirg'azish, lekin bu doim siz davlatni bo'yinda bo'lish shart emas. Ya'ni hozir juda ham ko'p talab bo'lgan uchun xususiy kompaniyalar juda ham ko'p aynan STEM bilan shug'ullanadigan. Bu ikkinchisi va menimcha uchinchisi bu ko'proq applied university deymiz ham yoki amaliy universitetlarni yoki universitetlarni ko'proq amaliy yo'nalishga yo'naltirish. Ajoyib, ajoyib. Shaxsan agar mandan taklif bo'ladigan bo'lsa, bizda ko'plab muammolar bir-biri bilan chambarchas bo'lib yotibdi va shuning uchun ham qasr sohani ko'tarish uchun baribir qilinishi kerak bo'lgan va yotgan narsalarni baribir qilish kerak bo'lib qoladi. Bu o'sha asosiy mana bitta taklifim ta'limni ko'tarish. Ta'limni ko'tarsak meditsina ham ko'tariladi, ta'limni ko'tarsak ilm ham ko'tariladi, ta'limni ko'tarsak kadrlar bo'yicha siz mana yaxshi bilsangiz kerak. Bo'shliq egallanadi. Kadrlar ko'paysa, iqtisodiyot rivojlanadi. Kadrlar ko'paysa, biz eng kamida yaxshi kadrlar paydo bo'lsa, biz sifatli migrantlar bilan ta'minlaymiz. Xohlardimki, o'sha Rossiyada bo'lgan boshqa joydagi odamlar o'zbek mehnat muhojirini katta mutaxassis sifatida qabul qilishini istagan bo'lardim-da. Ketsa ham obro' bilan o'sha yerda olqishlansin, kutib olinsin degan maqsadda. Ta'lim va yana ta'lim. Shu fursatdan foydalanib, mana shu biz g'alaba qozonamiz degan kitobni aynan tomoshabinlarimizga sovg'a sifatida o'yinga qo'ymoqchiman. Uchta eng yaxshi ishtirokchimiz uchun. Chunki bu kitobda bugun dunyoni o'zgartirgan, hayotimizni o'zgartirayotgan aynan raqamli iqtisodiyot orqali butun dunyodagi insonlar hayotini yaxshilayotgan ixtirochilar, innovatorlarni fe'l-atvorlari yoritib berilgan, ularni muvaffaqiyatiga xizmat qilgan jihatlar yoritib berilgan. Umuman eng yaxshi hikoyalar, insonni ilhomlantiradigan hikoyalar mavjud, voqealar mavjud. Muallif Shuhrat Shuhrat akani o'zlari, biz g'alaba qozonamiz. Shuhrat Sattorov muallif tilidagi asar nasib qilsa, mana shu asardan 3ta va'da qilyaptilar. 4-tinchisini ham berasiz. O'zbekiston futbol terma jamoasiga ham beraylik. G'alaba qozonish bilan o'rgansin. Demak, endi qanaqadir qoida belgilashimiz kerak bu o'sha kitobni yutuvoradiganlarga. Qoida ilm ma'rifat haqida 3ta taklif yozib qoldiring. U kreativ bo'lishi mumkin, u tasavvurdagi taklif bo'lishi mumkin. Nima bo'lsa ham eng ko'p like yiqqan 3ta ilm ma'rifat haqida taklifdagi biz ushbu biz g'alaba qozonamiz kitobidan bittadan sovg'a qilamiz. Tashrif buyurgan, qadam ranjida yetgan mehmonlarimizning barchasiga rahmat. Hamkorlarimiz Yoshlar ittifoqi qoshidagi MPMG ijodiy guruhiga rahmat aytamiz hamda ushbu shinam va ajoyib joy bilan muhit bilan bizni ta'minlagan pazandachilik loyihasi Zira.uz'ga ham minnatdorchilik bildiramiz. Sog' salomat bo'ling, ilm ma'rifatga qiziqing, ilm ma'rifat ulashing va unga oshifta bo'ling. Rahmat. Atigi 2 daqiqada issiqqina qatlama.